Assalomu alaykum. Sizni Hammabop TV kanalini eshitmoqdasiz. Bugungi mavzuyimizda Luiza Rasulova haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Luiza Rasulova 6 noyabr 1992 yilda tavallud topgan. 26 yoshda hozirda aktrisa. Birinchi o'ynagan kino rollari 2011 yilda Yondiradi kuydiradi rolida, 2015 yil Yuragim seniki rolida, 2016 yilda Yo'qotilgan jannat rolida, 2017 yil Majruh 2 yoxud Mister Amerika rolida, 2017 yil Qaysargina 2 Leyla rolida, 2018 yil Muhabbat va nafrat Iroda rolida, 2018 yil Vasiyat rolida. Yana Luiza Rasulova ko'rsatuvlarda ham ishtirok etgan. 2018 yil Xafa bo'lish yo'qda ham ishtirok etgan. Luiza Rasulova seriallarda ham ishtirok etgan. Zaharli tomchilar da rol o'ynagan. Luiza Rasulova hozirda teleboshlovchi va aktrisa yo'nalishida ijodini davom ettirmoqda. Hozirda Luiza Rasulova haqida bilganlarimiz shulardan iborat edi. Sizlar bilan Hammabop TV kanali bo'ldi. Kanalimizga obuna bo'ling va like tugmasini bosib qo'ying. Ozgina va sozgina ma'lumot bergan bo'lsak, bizni aybga buyurmaysiz. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Va kanalni qo'llashda davom etishingizni xohlardim.